Qotillikka o'xshab tog'arachi bo'lib ketdi mana. Yana somsa jo'natganini qaranglar amini ya. To'y qilyapsizlarmi deyman, xudo xola yana. Ha, xudoga shukr, to'ycha. Oyi ko'rib turibsiz, ko'zingizmi botganini. Eshitsin, eshitsin, borib yetkizsin. Aytdormi endi? Ye seni ularga bermagan bo'lardim qizim. Qani nima ishing bor, uval bo'ladimi yo'qmi? Joyini topamanman. Keyin kabob dedilar, ha, kabob dedilar. To'g'ri, to'g'ri, jonim deysiz. To'g'ri. O'g'lim. Voy bo'ldimi? Hozir arz arzga arz surib qolyapti. Voy ertaroq xudaniki olib borib bering. Bering, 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 bering. Nima siz tog'orangizni tugidimi o'z sizlarni? Tugamaydi bo'ladi. Har kun tog'ora. Yur, yur. Xotinlikka o'xshab tog'orachi bo'lib ketdim, ona. Mayli bolam. Ya ona ko'chada ko'rganlar faqat tog'ora ko'tarayotgan deb o'ylayapti. Bolam, voy o'sha quda xolayni ovozi o'chsin. Ona uylanganimda ham qudangizga bunaqa tog'ora demagansiz, ona. Endi qiz uzatdim nima endi biz? Aytdormi endi? U qudalar faqat tog'ara tog'aram bilan ish bitirar ekan. Mayli bu o'tib. Bo'ldi, boshqasi ana. Seni ham gap eshitmasin. Bo'ldi, ona ichkariga kiring. Ish qilib bunisi yoqsinda ish qilib, o'sha qudalarga, ey. Assalomu alaykum. Xudoxola tuzumisiz? Charchamayapsizlarmi? Harakatlar bilan. Ha, rahmat. O'zi yaxshimisiz? Ha, rahmat, xudoga shukr. Gapagandek bugun. Tinchmilar, ha, xudoga shukr. Onam berib yubordilar shularni, bir yo'qlab. Sog' bo'lsin. Ana, odam bormi? Keling, ha, bor, bor. To'g'ralan. Ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshisiz? Sarcha qolmayapsanmi? Qishdan keldim. Qo'ydi, hali kim almashtirmadim. Ha, ha. Tuzumisiz? Rahmat. Ha, bular oyim berib yubordilar, o'zing. Bilmana qilarsan. Nima? Tog'ora, tog'ora. Olib kiring uyga. Qarab turmasdan. To'y qilyapsizlarmi deyman, xudo xola yana. Ha, xudoga shukr, to'ycha. Ha, to'y emas u, to'ycha, xudoga shukr. Shuncha tog'ora, tog'ora uval bo'lib ketmaydimi? U ozgina mehmonlarga. Siz hech xavotir olmang, uval bo'ladigan narsa emas. O'zi xuddi bir jaq qudamam to'ldirib qilib qo'ygandek. Uvalni gapirasizlar. Endi xudo xola. Ha, tegida to'rttagina narsa bor. Uval bo'lmasin deydilar-da onamam. Zakaz qo'yilgan hali narsalar. Uni olib kel. Siz mehmonlaringizga qarab yuring bo'lmasa, menga ruxsat. Mayli, yaxshi yetib oling. Zakazni qilgan onam yetib borganlar olib kelaman bir pastda. Mayli, yetkazib kelaman. Charchamanglar. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi yetib oling. Salom qiling. Kyotoriga salom eting. Xo'p, rahmat. Xudamni so'rab qo'ying. O'l. Sani nima ishing bor? Uval bo'ladimi yo'qmi? Joyini topamanmi? Mehmonga borganimizda o'sha insonga og'irlik bo'lmasin deb o'zimiz bilan tog'ora olib borardik, ovqat olib borardik. Shu odam bizga qattandir go'sht, qattandir non qidirmasin deb tog'ora olib borardik. O'sha narsa keyin urf-odat bo'lib ketdi. Tog'ora birinchi как бы nima desamki, birinchi anaqa muhim o'rinda turardi. Tog'ora bu hurmat deb hisoblashardi ular. Va men bir joyga borganimda potaxa bo'lganda, ja tog'ora kelganda menga aytganlar, mana ko'ryapsizmi deganlar, bu inson diqqatga talabchan inson ekan. Igora shuni esingizdan chiqarmang, diqqatga talabchan inson o'ziga ko'p narsa so'raydi. Va bu insonni o'zgartirib bo'lmaydi, lekin kelgan kelin shu yerda o'zgartirishi mumkin deydilar. Voy, men ham hozir mana akamikka kirib keldim-da. Ha. Ay yo'q, ha, bilganim yo'q, xabarim yo'q edi. Yo. Voy, bo'ldi, bo'ldi opajonim, o'rgilib ketay. O'zim o'rgilay sizdan iloyim. Joningiz omon bo'lsa bo'ldi. Voy, sizlar xursand bo'lsanglar bo'ldi. Men hozir hammasini to'g'rilayman. Yaxshi ham kelgan ekan mana. Voy, xo'p, xo'p bo'ladi-da. Voy, yo beginagina o'tiring, men hozir hammasini to'g'rilayman. Ha. Endi kenayim tushunmagandirlar-da. Hozir men to'g'rilayman opajonim. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Kenaya? Ha, voy. Tinchlikmi? Shunday qilib shilpillab yuraverasizmi? Qanaqangi tog'ara jo'natdingiz qudanikiga? Voy, to'g'ri qildim. Voy, qovurg'ali somsa jo'natdim. Yana somsa jo'natdingizmi? Nega somsa jo'natasiz, men tushunmayman. Yana somsa jo'natganini qaranglar, amini. U siz oilangizga o'xshagan oila emas. Ha, biz qazo, qazo men degan odamlar bilan quda bo'lganmiz. Ularga ham shunaqangi jo'natadimi? Akamni shuncha xonimonini bosib o'tirgandan ko'ra ozgina sarf qiling. Somsa ham yana jo'natasizmi? Shajli degan narsalar bor. Tovuqlar, tabaqalar bor.
Hazır yangi çıkan şuna kengi çıralı koydu bıkılları çıkıyordu. Ulan cunattım o, otken sefer etkeniyizdi yam. Uyuda hiç kanaka tadbir bulması yam. Hadi cunatı uğramam. Tadbirde kütmeydi. Münekengi adamlar bile adamlar bir fiyala dastrohanda atrafında bir fiyala çay içalmaydı. Ha biz bilen kuda bugün. Uyan bozsa patkez bilen, mani üçün siler bilen kuda buldu. Siz üçünümez. Vay menge karen. Vay siz bizani kim bilen kuda kıp koyduyuz? Vay. A kim bilen kuda bulmakçıydıyız? Vay tabi. Ha. Bitti gadoy bilen kuda bulup ki yegane nanı yok. Taşır mı diz kiyin? Kim bilen kuda bulganıyızı bilas mısınız? Vay şu togara bilen mi? Bordi kildi. Karındaş urukçilik. Vay tövbe. Namınca obargan togarayız gapras. Münakayınca adamlar bilen kuda bulaman digerler son minta. Agar kereye bulsa saatiga togara obaraman digerler var. Vay cimtirin. Gapro. Aha. Vay Madina. Nima bu attı? Ma hazır gene yetkizdirip obaraman. Ma hazır uyuylarga kirip geldim. Mana hazır onayın bilen gaplaşıp durgudum. Manga kara. Saniyem tilin çıkıp kaldı mı? Bilip koygun. Otadan kirip külüden çıkasan. Ular şuna kayınca adamlar ki. Ma önce münce adamdı sanki doğrulamagen ben. Ular bilasan mı kana kengi adamlar? Ular önce münçeni eşi gigeyem yölemeydigen adamlar da uyuyge masani kelen kılıp abargen ben. Ne madıysa şuna kılas. Bazarlı Grow orkayla siz öz biznesinizi online tarzda yürgizişiniz mümkün. Bazarlık.com rakamlı iqtisodiyotga biz bilan birga. Talabni qilayotganda oldin inson o'zi qaynana men nima qilaman shu yoshlar uchun qani nima anaqa qilaman nimani talab qilaman bu ovqat bu tog'ora bu hammasi 3-4 kunlik narsa bir kunlik narsa bundoq qarab tursangiz o'tib ketadigan narsa bu narsani talab qilib juda ham bir saviyasi past inson deb o'yladim-da hozirgi shu narsa bilan ana o'tkinchi narsa bilan o'lchagan bo'lsalar ularni bolalarining baxtini Sen umuman aralaşma mına narsalarga. Hazır mən hamasını toğrulayma. Hazır mən akamı çakırayım. Vay. Odamla 40 gün gətirmə. Mənə qarayın, odamla 40 gün abaradısa iş olmazdım. Ay, ilk gördən hem aşıp gitti yoğun, mən indi. Kereye bulsa 2 yıl abarasız. Vay. Ha, kenaya. Kereye bulsa 2 yıl abarasız. Bu ayol hazır özünün menfaatini oylab durup iş qıvattı. Nedir ki bu ikinci kudu tamamını ge yaxşı korunuşu üçün. Ularni oldida o'zini hurmatini, izzatini yana ham balandroq ko'tarmoq uchun bu hozir o'zini qarindoshiga bunaqa bosim qilyapti. Bu albatta noto'g'ri. Faqat xizmatkorlik uchun olibdi-da qizimni. Uni o'qishchi. Menga qarang, katta odamlar o'yiga o'ziga yarasha, oxiriga yarashasi keladi. Tushundingizmi? Darsini gapirib o'tirib keladi. Essizgina, essizgina bolam shunaqa bilimli qiz edi. Borgandan beri faqat ularning xizmatidan bo'shamayman. Bu kanakası, vay amma bulup, bunda bizan yoğunumuzda olsa isçi. Menga qarang. Menga o'sha oila kerak. Menga qarang. Nimangiz bor yegani? Biron narsa tayyor qilganmisiz? Ha, tushing, tushing hozir. Vay, bo'ling tezda, men yeyda ketay. Shaytga keldim siqilaman. Yaxshi keldingizmi, charchamadingizmi, qiynalmadingizmi? Sovuqda qiynalmayapsizmi? Sovuq. Kichkintoy qani, kichkintoy. Ota bo'lib qolgandi. Vay, maladi. Maladi, sey, ko'p vaqt o'tishini qarang, opa. Vaqt o'tishini qarang. Erta bo'lyapti, kech bo'lyapti, vaqt. Vay, vay, gapirmang. Bugun yana boshlayapsiz-da, ayna jurvozlaydi, ha? Ha, singil jonim, ha, o'zim o'lganman. Bu safar kazo-kazoli. Qudamga og'riyat borganmi? Normalni qilib keldim. Ha, bu safar normalni qilib keldim. O'tiribsizlarmi? Ha, xolat charchamaysizlarmi? Mana qudingiz tashab ketibdilar, oy, to'g'ram. Mana joy degilar tashab ketishdi. Voy, baraka topsin u yerdigilar, ey. Voy. Mana ahvolni qarang. Nima bu? Menga qarang. Menga qara, to'xta. Voy, sponni surib ketishini qaranglar. To'g'ran ahvolni qarang, bu yoqqa keling. Bu nima qildi to'g'araga tabaka? Vay o'lib qo'ya qolsin bu hali bir. Bu kirvanjinni haligi nimasidan chiqqan mamlaka qilgan ko'tarib kelgan akarachkasini qarang. Nima bu ahvol? Ana kabob. Bunga qarang, bunga qarang ahvolini. Vay o'lib qo'ya qolsin. Shashlik ham shunaqa bo'ladi. Nega to'ldirib kelmab, tagida ketdi-yu. Shashlik yo'q, shashlik shunaqa bo'ladimi? Endi 20 ta deganingga shashlik shunaqa bo'ladimi?
Şaşlı şunaqa bo'ladi. Bunda aytdi pulimizga olib kelganimiz yaxshi. Buni qarang, o'lim suvini mana go'shidan qilganmi bu shashlikni? Uyalib o'lamiz odamlar yonida buni qo'ygani. Obor. Hinnokas. Pas bo'lmay o'lsin onang xudo. Obor yoqat. Asabim buzildi o'sha. Bor, zakaz qil, telefon qil. Ovqat yo'shatdan olib kelsin. Buyurtir bor. Uni qo'ymaydi, ay. Ukinga yet. Turmasdan ko'taring yana. Ol. Qog'arasini olasan. Ko'tarib kelgan tog'orasini. Alloh ham shuni boy qilib qo'yibdi, mayli, hamma narsasi bor, yetarli. O'shanga Xudoga shukr deb, shu Xudo tomonlarini o'ylab, shu 2 yoshni o'ylab ish qilsa yaxshi bo'lardi. A nima endi? Men ham rosa tog'ora-tog'ora qilib yotibman. Tiq etsa gapini etsa oborib yotibman. Tiq etsa hali ukamni xotini tug'di desa qilib yotibman. Olib kelsin. Men nima ularga? A mana olib keldi-yu qo'lidan. Shuma olib kelgani? Shuma olib kelgani? Qo'lidan kelgan chop. Men qo'lidan kelmam. Qo'liga ko'sa chiqsin Xudoga qilib kelgan narsasini xari. Pas, etmeyin ama kudaman kılamayman dedim. Berberardım pulini. Uşu nokeslege. Sen yokşegen hamma. Umide doktor, telefon kırani uçuncu sinem opki bekaya kalsın. Uval kılı bekarge. Tuhliki şoğlik hakikaten bana. Bulanı fazla kıvatken işi tuhliki şoğlik. Çünkü iyi, bunge yetkenem var, yetmegenem var. Kimdadır o yedi bir burada nangı zar bu vatgerle var. Kimdir mesela kengi tuhliki, şuna kengi şoğlik kıvatkeni, şuna kengi israf gerçiliği kıvatkeni. Judayam xunuk narsada, bunaqa qilish mumkin emas. Bunaqa ahvoli ko'rgan, kam ta'minlanganlar, misol yoki o'rta hol oilalar, albatta biz ham shularga yetishimiz kerak degan harakatdan bo'lib qolishi mumkin. Kimdir yetadi, kimdir yetmaydi, kimdadir bor, kimdadir yo'q. Voy qizim ey. Agar shunaqaligini bilganimda, ammo menga boshidan mana shunaqa oilaligini aytganidachi, ye seni ularga bermagan bo'lardim qizim. İyi oycan ulaçı umuman boşqacha oyla bilmadım. Juda ham g'alati kecha soat 3'te turup qaynonam choy ichaman dedim. Bir narsala qildiralar menga kechasi soat 3'te yana. Odam bunaqa payt uxlaydi-ku oycan o'ylashmaydi ular meni. Kelinni bu yerda oldindan tayinlab borish kerak. Onalar albatta bu yerda katta xato onada bo'ladi. Hey qizim, men seni jo'natib yubormayman. U yerda o'sha gap o'sha yerda qolishi kerak. Har vaziyatdan o'zing chiqishga harakat qilgan. Sen etdi oilani azosisan. Sen ona bo'lasan, sen ayol bo'lasan, sen buvi bo'lasan, qaynonani ham bo'lasan deb tushuntirish kerak. Ona o'zi ham shuni tushuntirgandan keyin qizi o'sha yerda yashab ketishi ham osonroq bo'ladi. Bilmadim, atidan qilishadimi, pisan qilishmaydi. To'g'risini aytsam-chi, tog'ora jo'natib ham charchadim. Voy oyjon, tog'ora deysiz. Siz yuborgan tog'oralaringizni bilasizmi? Ani kuni nima jo'natdingiz? Tandir jo'natdim. Voy oyjon, tandir jo'natganingizni ko'rsatib, ani qaynisinim bilan ikkalasi turib olib, meni yoniga turg'izib qo'yib, rasa ustimdan kulishdi oyjon. Voy tandirga ham. Somsaga kulgandir. Tandir axir, hamma ham tandir jo'natavermaydi. Ular qanaqa bilmadim oyijon, nima qilishdi? Yoki atidan qilishyaptim ular, men tushunmayman oyijon, qanaqa qilib yashayman men ular bilan. Oyijon, meni kelganimning sababi o'zi uyda oyijon sizga zakaz qilibordilar. Har doimgidek. Ertaga uyimizda qanaqadir yig'in bo'lar ekan. Bilmadim, u nima yig'in? Har doimgidek yana yig'in. Hammani oldida kesatib o'tib ketdilar. Oyijoningizga aytib qo'ying, ertaga yaxshilab tog'oralarni jo'natsinlar. Mani kazo, kazo mehmonlarim keladi ertaga, deb shunaqa deb jo'natdilar hozir. Nima jo'natdimman qizim? Tog'ora jo'natar ekansiz, oy 3 ta tog'ora olib borar ekansiz. Kievskga olib borar ekansiz, keyin yana Norin dedilar, keyin yana nima dedilar-ya? Keyin kabob dedilar, ha, kabob dedilar, ha. Bitirishlaring juda chiroyli o'tdi ya singil jona. Qara hamma narsa bisyor bo'ldi. Hamma narsa to'kin sochim bo'ldi ya. Bisyor bo'ldi? To'kin sochim bo'ldi? Ha, hamma narsa. Sizga yoqdimi shu? Albatta yoqdi. Senga nima yoqdi? Kigan narsalarni qarang. Nima ish? Sekin. Eshsin, eshsin, borib yetqsin. Yet, yet. Toba qildim. Menga qara, har hafta odana chorshanba mehmon, har hafta gap. Ey, sen ham qudalaringni o'ylagin. Hadib senga 3tadan 4tadan to'g'ri qilib keladi. Ular yerdami? E, ular yerdami? Qizi uchun qiladi-da. Men qizimga qanaqa qilganman, opa, esingizdami? Haftasiga to'g'ri-to'g'ri jo'natardi. To'g'rimonli, ularda yo'qdir. Shukr qilgin boriga. Shunda kelining qara,
xizmatlar qilib mana hech nima bo'lmaganday bo'ldi mana mehmon kutmaganday hamma yog'ing yiltirlab turibdi. Yig'ishtiradi-da. Yig'ishtiradi-da. Sag'ari. Kelin bo'lgan ekan yig'ishtiradi-da, opa. Oy men ketmoqdim-da. Voy. Bo'ldimi? Nima ketmasan? Mayli boray. Bo'ldi. Olganimni oldim. Bo'pti, charchamang. Yaxshi o'tdi. Ana nimalardan savoldingmi kuyovga? Bolalaringizni savoldingmi? O'ting savolmanga ham. To'xta, menga qara. Chaqir anuni. Nega? Eshitsan, chaqir anuni. Voy, kelin poshsha. E menga qarang, o'zingni bos. Men yig'in qilishdan oldin tushuntirdim sizga. Onangiz nimalarni normalni olib kelsin. Mani shuncha qazo-qazo yedirib ichirib qo'ygan ulfatlarimni oldinda mani sharmanda qildi onangiz. Sharmanda qildi. Ko'tarib kelgan narsasini qarang. Tabakami o'sha. Mani bunday qilib yotgan bir lashkarni ko'tarib keldilar. Tabakami o'sha. Shuni men aytolmay turdim, oyi. Yaxshi o'z boshlab qoldingiz. Umuman mazza matalasi yo'q, norinni ham tabakani ham. Norini qarang, qurib keldi quruq xamir. Uyalib ketdim, men sharmandani bo'lib uyalib ketdim ulfatlarim oldida. Quruq xamir. To'rttami beshta ichida go'sht bor. Ayo, men qila olmayman, qudratsalar men berib yubordim 1-4 kilo go'sht. Ne unaqa deysiz, oyijon? Oymon hammasini qilib kelyaptilar, ko'rganlaringiz. Nimani qilyaptingiz? Nimani qilyapsiz? Sam tirinch chiqib qoldimi? Ay, biji-biji qilib tirinch chiqib qoldim. G'ayrat! Bu tog'ora mi? Bu vaziyatda albatta qaynana sal kelinga nisbatan mehribon bo'lish kerak. Bu yerda albatta qaynana boshlagan, o'zini ko'rsatishni boshlagan, mana ko'rsatadi-yu kim bu yerda podshoh, men podshohman deb ko'rsatadi-yu, bu narsani kelinga ko'rsatishni boshlagan. Kelin albatta shu payt bo'ysunib onajonim deyish kerak, chunki bu yerga onajonim deb kelgan. Bu yerga amma jonim, ona jonim, ada jonim deb kelgan. Bu oila uning eng asosiy oilasi hisoblanadi. Chunki u oila uni tarbiyalab uje kelin qilib berdi. Bu oila uning asosiy oilasi, umrbod bo'lib hisoblash kerak kelin. Va qanaqa sharoit, to'g'risi og'ir sharoitga tushadi kelinlar. Mana tajribam juda ham og'ir sharoitli bo'lgan. Bu sharoitdan chiqish uchun kelinlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatishga majbur bo'lganman. Lekin bu paytda qaynana ham mehribon bo'lish kerak. Qaynana ham har xil nima desammikan, sinovga kirgizish kerak emas kelin. Qani Mamedda nima qilib ko'rsatar ekan? Qani Mamedda bir qaynana bor, qani mamamni qilib ko'rsatsa nima qilar ekan deydi. Tushunasizmi, sinab ko'radi qaynilar. Qani chidirmikan bu narsaga deb sining. Lekin ayni bir yil davomida kelinga iloji boricha mustaqillik berish kerak. Mashta yarab yashashiga, o'zini joyini topishiga kelin ko'pincha yangi joyga kelsa o'zini joyini topa olmaydi. O'zini joyini qidirishni boshlaydi kelin shu uyda. Shundan keyin o'sha bir yil o'tgandan keyin qaynana o'zini xarakterini, o'zini qanaqaligini ko'rsatsa, bu afzalroq bo'ladi. Shu to'g'rami? Men qanaqa to'g'rani qilardim sani uyingga? Yo'qlov uyingda qanaqa narsalar olib borarding? Nima gap yana? O'tirmayman da. Ki xotinining tillari chiqib qoptimi? Onga gap qaytaradi. Yo, menga gap qaytaradi, menga tik qaraydi. O'zingiz topgan kelin. Pas, nokas. E bunaqa nokaslarni bilganda men umuman quda bo'lmas edim. Qo'ying dedim sizga, oy o'shanda qo'ying dedim. Boraverdi, boraverdingiz, o'zingiz oldingiz. Nima bo'ldi mana endi? Men o'ylovdim endi ja bir orzu xovaslik. Sanobar qanaqa maqtovdi? Sanobar akasini qil, voy sanobar qanaqa qilgan edi, onamni kedim, a? Aldaganda sizni. Yo, menga qara, sanobar kutishini qaragin, uy joylarini qaragin, qanaqa zo'r kutib qo'yadi mehmonlarni. Boshda o'zingiz topdingiz, o'zingiz yoqdi. O'zingiz pishirgan osh endi o'zingiz yeng. Nima deganing bu? O'zingiz yeng endi. Hammasini sizga gap qo'shyapti endi. Bunga farqi yo'q. Qaynanasiga hozir o'sha kelin men hozirga kelin juda ham qadrli bo'ladi deb o'ylayman. Men bundan battarroq tushib qolsa nima bo'ladi keyin safar. Mana bu boshini egib turibdi ekan. Onasiga shuncha to'g'ri olib kelmadi. Mana bunaqa qipti to'g'arasi yaxshi emas. Men semay turibdi bu kelinga ham juda qattiq botadi. Unda kelajakda nimalarni o'ylayapti bu kelinda? Sovib boshlaydi odam bir-biridan hamda. Mayli o'g'lini ishi yo'q ekan endi. Endi ja bunaqa mol paras bo'lmasin. Opa, menga qarang. Jim o'tiringiz. Siz umuman aralashmang. Jim o'tiringiz. O'zingda yo'qmi? O'zingda yo'qmi? Mana hamma narsa keldi. To'g'ra-to'g'ra narsalar keldi. Shunli o'g'limi butun. O'g'limi butun topgani hammasi mana shu yerga ketdi. A? Nima to'g'ra desam qilib beradi. Nima desam olib beradi. Nima desam qo'yib beradi. Ke, xudoning oldida yuzim shuvut bo'lmaydi. Opa,
Maştım ki kildi. E menge kara. Maştım ki kildi gayrı. Hatın kılasam mı şunu? Ha? Şu uyuyunca şunu menge şunu hatın kılasam mı? Yok hat. Menge umuman yok muydu? Umuman bu aileye masamaz mı? Başka bundan hem kaçırmaz. Hemenese bunu uzun onası da koyun gibi. Hemenese onası da. Pas. Nokas onası da hemenese. Sen hem yürüpsen uşağını kaynana kılıp. Bana gəpirsiniz, gəpirin ayıcan, çıdayım ha, yəkək ayıcan, gəpirin qızmıyım. Vay, mənə qara mı? Başa reyini yoruş qoyamam. Tülin çıxıb qatdımı səni? Səni tülin çıxıb qatdımı, qurmasın apı? Qurmasın apı, başarın gəsən çıraşın, ha? E, bar, yoxat gözüm gək, o bar, yoxat gözüm gək, qorsatma, bar, yoxat! Hozir bu qudani, qudani bu qudasiga qilayotgan muomalasi, buni qilayotgan haqoratlari, buni pastga urushlari, buni menzimasliklari bu albatta juda ham xunuk narsada. Unaqa qilish kerak emas. Inson nima de insonligini o'zini nimasini yo'qotish kerak emas. Insonligini yo'qotish kerak emas. Bunaqalarga to'g'risi bir ikki marta nasihat ham qilib yo'l yo'rig'iga solishimiz kerak. Buning uchun mahallalar bor, mahallani aktivlari bor. O'shalar yordam berishib, shularni oilasiga qo'shilishga haqlari bor. Oyi! Oyi! Voy! Uydamisiz? Ha, qizim. Tinchlikmi? Voy! Nima bo'ldi? Tinchlikman, siz oyi. Jonim ketdi shundoq hammasi. Nega? Voy, yaxshi keldingmi? Yaxshi. Hayda borishdi men uydan. Voy, nega haydaydi? Olib borgan tog'oralaringizni gapirishdi oyi. Voy, yana shu tog'ora janjalimi? Hamman oldida sharmanda qilib hayda borishdi. Voy, qaynopamni ko'rsangiz, shundoq meni keluvligi oyijon bilan turib olib ustimdan kulib hayda borishdi oyi. Tuba nimaga edi? Sizni ham ustingizdan kulishdi, pisan qilishmayapti. Keyin men gap qaytardim siz oldingiz olib. Voy bolam ey, shu tiling tiyib tursang bo'lmas. Oyijon qachongacha tilimni tiyaman? Xo'p deb turavermaysanmi? Oyijon hamma narsani gapirishsa xo'p deb turavermayman-ku. Sizlarni ham gapirib tashlashyapti hamma oldida. Sizni yoningizga olib gap talashdim keyin. Oyijon uni to'ymaydi, hech narsaga to'ymaydi. Jonimga tegib ketdi hammasi. Faqat kiyimlarimni oldim, oyi. Boshqa narsalarim qoldi. Voy, endi nima bo'ladi? Adamga nima deymiz? Ammanga nima deymiz? Ammanki baribir ikkalamiz aybdor qiladi, bilaman. Oyi, ko'rib turibsiz-ku, o'zingizmi bo'yotgani shuncha kundan beri. O'qishlarim ham qolib ketyapti. O'qishlarimga ham bormaysan deyishyapti. Nima qilishim kerak, oyi, menam? Qaynana qanaqa bo'lmagan taqdirda albatta bir mashina bo'lishi kerak. Xo'p bo'ladi onajon, xo'p bo'ladi. Chunki ertaga qonunga albatta bo'ysunmasa ertaga yashayolmaysan. Ertaga qonunga bo'ysunib, keyinchalik o'sha qonunni qanaqadir bir betini o'zgartirsang bo'ladi o'zing uchun. Lekin qaynana bu qaynana, qaynana bu ona. Onangga sen qaraq qarisan, onangga sen baqira olmaysan, gapira olmaysan. Shunaqa qilib, iloji boricha qaynanaga mehrli bo'lish kerak. Qaynanani tushunish kerak. Chunki qaynana bolani beryapti, qaynana joyi beryapti. Albatta o'zini ko'rsatgisi keladi qaynana bu yerda. Chunki qaynanaga ham og'ir joy berish, o'g'lini berish, o'g'lini parvarish qiladi, katta qiladi, amamiyati kelin keladi, bu yerda bor yo narsasini buzish boshlaydi. Tushunasizmi? Chunki qaynana o'ziga moslab qo'ygan bo'ladi hamma narsani. Shu qonuni mani qonunim. Bo'l, menga teshing kerak emas. Albatta shunga ko'nikish kerak kelin. Kelin ko'niksagina shu qonunni betini, betlarini o'zini emas, betlarini shunga yarasha o'zgartiradi. O'zgartirgandan keyin yashash ham oson bo'ladi. To'g'ri, o'zi kecha adaymidan ham gaplashuvdim shu o'qishini. A 5 yil o'qidi, endi bu yog'iga tashab qo'ysa bu qanaqa bo'ladi? Shuncha yillik mehnati dedim. Ke, mayli bolam. Bo'pti, narsalaringni olib bor, qo'y. Hali gaplashaylik, balki ularni ham hovuridan tushar. Sen ham o'zingga kelib qolasan. Bir gap bo'lar, mayli. Bugun hozir adang kelguncha bor. Narsalaringni qo'yib chiqqan qizim. Bu. Oyi, uyga yana qaytib boramanmi? Voy, bolam. Qanaqa qilib boraman endi uyga? Hammasi izga tushib ketadi. Xo'p, bor, sen ish nimalaringni yig'ish, nima qilib yechinib tushgin, bir piyola choy ichgin. Keyin adang kelsa gaplashamiz. Bir narsa qilarmiz bolam, lekin birinchi taqdiring, birinchi taqdiring bor bolam. Unday qilma. Ha. Voy, issizgina qizim. Bu albatta 2 yoshli turmushini buzilib ketishiga bu narsa sabab emas.
Bu sebep emas. Nimaga? Arzimagan osh ovqat bu topiladigan narsa. Ammo lekin 2 yoshi baxtini o'ylab ularni ikkalovini ajratish kerak emas edi. O'rtaga nizo tushirish kerak emas edi. Endi nizo tushirgandan keyin mana nima bo'ldi? 2 yosh bir-birimdan mana ajrashib ketishdi. Ha, yaxshimisan? Tinchmisan? Tinch o'tiribsanmi? Qizing vahma qilib telefon qilib, "Xola, tez yetib boring. Oyim mazalar yo'q ekan, men ham boraman" dedi. Ha, kuning doriga qoldi mi? Bilmayman nimaga shu yuragim o'ynab bir narsa qadalib turibdi deyish o'timda bilmayman nima. Oy, shunga dori ichaman, boshqa qilaman, foydasi bo'lmayapti baribir. Mana siqilding, tog'ara deding, u deding, bu deding, hamma qudalaring bilan janjallashding. Bir o'ylantirding, ikki o'ylantirding, uch o'ylantirding. Mana uchinchi kelining ham ketib qolganmishmi? Opa yüzümge savurmayın size. Ben savurkarım yok. Ben soramam ben sana. Ketti uyan. Ketti mi uyan? Ben de meybusun ketti. Ben yettim sana. Bu hamınarsa otkinci. Oy başım ey. Bana boyligem keter şu oğlini yan baktı kıldın. Şu birinci kudaların cüdayan yakşı adamlaydı. Kelinem cüda azada pakize kızıydı. Bana ondan keyingilerini kurdun o zin. Hala akbalın. He. Endi yarini o'sha chaqirib olib kelaymi o'sha birinchi kelinimni? O'sha birinchi kelining shahar bolnitsasiga bosh vrach bo'pti. Mana ko'rdingizmi? Qaytar dunyo deydi. O'shancha orqaga bir qarash kerak edi odam. Agar mamnaqa bo'lib qilsa nima bo'lardi? Mana ko'rdingizmi? U kelib bu vrach bo'lgan biz ertaga buni o'zi vrachga bor murojaat qilib qolish mumkin qaynanan o'zida. O'shanga borib qolsam bu illik gapiradi. Bu qiz men vrach bo'lgan qizga juda ham achinib qolmanki, shunchalik darajada o'qigan qiz ekan, hayotda o'qib bilimli qiz ekan, ilm ertaga oilani olib ketadigan qiz bu zo'r qizini ayirib o'tiribdi kelindan-da. Vay shunaqa odamlarni davolayotganmishki. Mana shu o'g'lingni ham baxtli qilding. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Charchadim. Ishim o'xshamayapti. Siz aytgan joyga ham borib ko'rdim. Mana shu iloji bo'lmayapti. Nimasi o'xshamaydi? Nimasi o'xshamaydi? Ha, bor tillalarni, brilliantlarni olib ketding-ku. Nimasi o'xshamaydi? Bordim, berdim, hammasini. O'xshamay qoldi. Nima qilay endi? Nima qilishni bilmay qoldim, bor-ku. Mana senga boylik, mana senga quda bilan tog'ora talashish. Mana boylik ketar. Ko'rdingmi mana? Bolangni ham ishini rivojini bermabdi. Qani sani dollarlaring, 1000 dollarlar beradigan og'aynilaring, qani oshnalaring, gapdagi ulpatlaring. O'tirish ahvolingni qara. Shuning uchun chiqimni xor qilish kerak emas. Xor qilgan narsangga zor bo'lasan deydi. Charchadim juda boshim. Men Umar aka bilan gaplashib qo'ydim. O'shani oldiga ham bir o'tib ko'rgincha. Bo'lmaydi deya o'tsam ham, baribir bo'lmaydi. Mayli bir narsa bo'lar, men dam olay, mana shuni boshim olib ketdi. Uxla, uxla, sen yotib uxla. Sen faqat uxla yotib. Mayli, bolam. O'zidan o'zi ish bo'lib ketadi, sen uxla. Oy. Oy, umidim. Xola kelib qoldingizmi? Ha, rahmat. Yaxshi kelib qoldingiz, uyda ekansiz-a? Ha, keldim. Yaxshi kelib qoldingizmi? Nima bo'ldi? Kinimga deb. Mana ahvollarni ko'ryapsiz-ku? Ko'ryapman ahvollarni. Bizga yaxshimisan? Ha, rahmat. Xudoga rahmat. Voy, charchadim shu uyga kelib, xizmatlardan shunaqa charchadim, xola bilasizmi? Chaqiraveringlar, chaqiraveringlar. Oyi, meni chaqiravermang, bo'ldi. Qani xizmatkorlaringiz bor edi-ku, uyda ishlaydi-ya. Voy, bolam, ularga pul ham qolmadi to'laydigan. Xola, pul ham qolmadi. Tushuntirsak tushunmadi. Birinchisini yomon dedi, ikkinchisini yomon dedi, uchinchisini yomon dedi. Uylang yana o'g'lingizni, uylang. Voy, bitimga o'ylantiramanmi? Bitimga o'ylantiramanmi Umida? Sen ham yaramga tushyapmasen-chi? Bitingizga uylantirasizmi? Bilmayman qanaqa uylantirasiz. Men uje kelmayman, jonimga tegdi. Charchadim siz xizmatlaringiz qilishdan. Mana 4-inchisi bo'lar ekan, endi uylasiz. Menga qara Umida. Sen ham endi onangni qadib siz ko'rmagin, o'z ahvolini ko'rsa, shu kelinni sen ham baravar yomonlashding. Hay, Umida, yomonlama kelinni. Siz necha marta senga aytdim, bolam? Ha, birinchi kelinni mayli qo'shilib yomonladim. Keyingilarni yaxshi-yaxshi dedim, oyimga yoqmadi, bilasizmi? Shunaqa nimada muhitda tarbiya topdi, shunaqa muhitni ko'rdi. Albatta yoshlik, hozir kechirasiz, ko'p yoshlarimizni tillari juda o'tkir. Juda ham aqlli ular. Sizning gapingizni uncha olishni xohlashmaydi. Bizga gapirsak yoki bizdan yoshi kattaroq onaxonlar gapirsa, siz hech narsani bilmaysiz, siz eskicha fikrlisiz deyishadi. Yo, endi o'sha
kuş uyasını ko'rganini qiladi deganlar de. Oxirgi o'sha narsa mana o'zlarining boshlariga dakki bo'lib kelyapti. Ha, bor, bor. Bor, erli to'kis, bor, qabar. O'zim bir amallarman, bor. Mana ko'rdingizmi, bir pas tekizma gap. Bor. Bilganingizni qiling. Xola bo'lib qo'llarni olib turing. Bularga gap yoqmaydi. Mayli, sog' bo'l. O'yindan tin hammang. Hammasi o'yindan tinsin. Zarda qovurma bunaqa bolalaringga. Voy, charchadim deya. Charchaysan deya. Ey xudoyim opa, ey ko'zim ochildi, ochildi, kech ochildi opa. Ko'zim kech ochildi. Barakalla. O'lib ketsin, tog'arasi ham, sog'arasi ham, boshqasi ham juvon nima bo'lsin, mana bolalarimni ishi ham orqaga tortib ketdi. Bu ham bitta xudoning sinovi ekan opa. Voy, o'lib ketsin, endi qayoqqa boraman? 4-inchisiga qayoqqa boraman? Mana ahvolim manbi. Albatta, bu yerda boylik bir kunlik. Boylik bugun bor, ertaga yo'q. Albatta, bu yerda qaynana xulosa qilish kerak. Shuncha narsa qildim, shuncha narsa o'zimni ko'rsatdim, menga nimaga yetishdim, shartiga yetishmadim. Demak, bu yerda men boshqacha o'zimni tutishim kerak ekan. Albatta, bu yerda qaynana o'zini ham mana bu kibrligini bosib olish kerak. Chunki tushunish kerak, boylik bugun bor, ertaga yo'q. Mana hozir bor narsa yo'q bo'lib qolishi ham mumkin. Ertani bir kun o'ylab ko'rish kerak. Nohaqki shularga insonning qadri qimmati ko'rinmaydi, tog'araning qadri qimmati ko'rinadimi? Tog'araga bir kun ovqat yeysiz, tinchisiz, u o'tadi ketadi.